bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah va vaalm imomi navoiyning tibbiyot asarini o'qiyapmiz alloh taolo o'zi manfaatli qilsin to'rtinchi bob birinchi faslda edik fasl shuki qur'on o'quvchi va o'qituvchi kishi rioya qilishi kerak bo'lgan undan mujassam bo'lishi kerak bo'lgan sifatlar haqida ketyapti odoblar e, haqida birinchisi ixlos ixlos nima edi ixlos demak de, kishining harakati va sukunati qimirlashi va harakatdan to'xtashi oshkorayu yashirin holda ichidayu tashida yolg'iz alloh subhanahu va taologa bog'langan holatda bo'lishi ollohni alloh taoloning turtkisi bilan bo'lishi ixlos shudir ixlos demak sizni harakatlantirayotgan ong osti yani yoki qalbingizi tubidagi kuch olloh bo'lishi kerak shunda qaysi amalda shu turtki bilan qilgan bo'lsangiz o'sha ixlos agar o'sha şey turtki boshqa bo'lsayu ko'rinishda sizm yaxshi niyat qilyapman chiroyli amal qilyapman deb o'ylasangiz turtki boshqa bo'lsa sizni harakatlantirayotgan kuch boshqa bo'lsa u amal ixlos bilan qilingan amal bo'lmaydi alloh va taoloni huzurida qabul qilinmaydi unga hech qanaqa ajr yo'q uni nima harakatlantirgan bo'lsa nima uchun u odam harakatlangan bo'lsa o'sha narsasiga erishadi xolos oldingi rivoyatlarda asarlarda shu narsani biz ko'rib o'tdik muhosibiyni so'zlariga kelgandik imom muhosibiy imom ahmadni yaqin do'stlaridan bu kishini mustashiddin asarlarini ham o'qiyapmiz biz u kishi aytadilarki muhosibiy ikki yuz oltmish to'rtinchi yili vafot etganlar hijriy sodiq shuki deydilarya'ni haqiqiy mo'min iymonida sodiq odam sodiq shuki qalbi isloh bo'lishi uchun agar butun haloyiqni nazdidagi qalbidagi o'zining qadri qiymati ketsa ham parvo qilmaydi qalbini isloh qilish uchun nafaqat falonchi pistonchilar to'rtta beshta odam atrofidagi odam butun insoniyatni oldidagi qadri qimmati ketishi xavfi bo'lsa ham ketishi aniq bo'lsa ham bir ishni qilsa odamlar gapiradi qadri ketadi masalan lekin o'sha şey ishda işte qalbini islohi bor u odamlarni oldidagi obro'si obro'siyuq qadri yuq ular nima deydi e'tibor qilmaydi agar sodiq mo'min bo'lsa kimiki agar bir narsada qalbini islohini ko'ryapti yoki bir ustoz unga aytdi shu narsada qalbing isloh bo'ladi qil dedi yoki palonchidan borib ta'lim ol qalbing isloh bo'ladi dedi yoki palon narsani o'qigin qalbing isloh bo'ladi dedi lekin u bu palonchiga palan borsam pistonchi nima derkin yoki palon ishni qilsam falonchiga nima deyman falon narsani qilmaydigan bo'lsam odamlar nima deydi degan o'ylar bilan agar qalbini isloh qiladigan amaldan chekinsa u sodiq emas u sodiq mo'min emas u haqiqiy mo'min emas u u nafs bandasi u u dindan ham o'zini manfaati uchun nafsini olomi uchun foydalanadigan xudbin bo'ladi lekin kimiki agar qalbi islohini istasa haqiqiy mo'min bo'lsa qalbini islohi uchun har narsaga tayyor bo'ladi bitta misol aytamiz doim boshqa misollar ham sirobu ibn ajiba ajiba ibn alayhi katta olim bo'lganlar katta mudarris bo'lganlar ustozlariga borgan paytlarida ustozlari u kishiga murabbiylari u kishi olim bo'lib mudarris bo'lib boshqa shaharlarga ham mashhur bo' bo'lgan payt bo'lgan masjidni oldiga borib tilanchilik qilishni buyurgan tilanchilik qilasan yig'qan pulingni manga olib kelasan deganlar olib kelgan u kishi keyin faqir fuqarolarga tarqatib yuborgan ham yegan emas ibn ajibaga e ham ahmad ibn ajibaga e ham eigan ma'lum muddatdan keyin to'xtatganlar keyin boshqa ishga o'tkazganlar shunda nima uchun shu ishni qildirgan ibn ajiba juda judayam o'ziga orom berib yuradigan chiroyli kiyimlarni kiyishni yaxshi ko'radigan odam' va ilmi bilan mashg'ul bo'lgan ustoz ko'rgan buni qalbida nimadir bor bilmaymiz biz hozir lekin taxmin qilishimiz mumkin masalan kibr bo'lishi mumkin masalan uzi o'ziga baho berish bo'lishi mumkin o'shann uchun ancha muncha ishni işte, o'ziga yeb kirmaydi yoyinki kiyim kechakka yasan tusanga o'ziga oroq berishga shu dunyo matohiga ya'ni qalbida muhabbat bo'lishi mumkin yoyinki odamlar nima derkin degan deyir, mulohazalar <laughs> turishi mumkin amallarini tagida odamlarni mulohazasi turgan bo'lishi mumkin qalbida biz yuqorida aytganimizdek e, ixlos amalni ollohdan boshqani mulohazasidan tozalash yoki ixlos qalbni ollohning mulohazasidan boshqa narsadan pok tutish hatto o'zini o'zini ham mulohaza qilmaslik kerak shu ishni qilsam menga nima bo'larkin qilmasamchi deyaptimi u odamni yani ixlosi yo'q ana shu mulohazalar bo'lsa bordir masalan yani ana shularni aritmoq istagan ustozlar shuning uchun tilanchilik qilsa bo'lmasa tilanchilik qiladi bu sharafli ish emas sharaham sharanam qaytariladi agar illo qarzga botgan odam yoki kundalik taomi yo'q odam muhtoj odamgina qilishiga izn berilgan tilanchilikni lekin bu yerda u kishi shariatga xilof ish qilyaptimi yo' muboh ish qilyapti chunki u olib yegani yo'q olib ustozga olib boryapti ustoz tarqatib yuboryapti lekin shu bilan tarbiya qilyapti endi siz o'zingiz bir tasavvur qiling siz nazdizda katta olim bo'lgan boshqa shaharlarga ham ilmi donga taralgan odam doim go'zal kiyinib yurgan odam doim hammani to'g'risida yurgan odam faraz qilingki bir masjidni oldida tianchilik qilib o'tiribdi hamma gapiradi u jinni bo'lib qolibdi deyishgan ibn ajiba jinni bo'libdi deyishgan o'sha gaplarni hammasini ko'targan nimaga o'tkazib yuborish uchun doimki qalbiga birovni gapi ta'sir qilmaydigan holatga kelish uchun toinki u amalida keyin ollohdan boshqani qo'shadigan bo'lmas qalbda o'sha narsani tozalash uchun bu o'zi tilanchilikni o'zi yaxshi amal emas tilanchilikni o'zi yaxshi amal emas muboh o'sha o'rinda lekin shu şu mubohdan shunday foydalanadiki ustoz shu bu muboh vositasida uni qalbini qalbida ollohdan boshqani o'ylarini chiqarib tashlaydi endi u odam qur'on o'qiyotgan paytda odamlar nima deydiki maqtarmikin deb o'qimaydi endi ta'lim berayotgan paytda kimgadir yoqishni yoki yani, kimgadir bir so'zini o'tkazishni o'ylamaydi yani yoki da'vat qilayotgan paytda mashhurlikni yoki yani, odamlar nima deydi degan o'yni o'ylamaydi bir gapni aytmoqchi bo'lsa nima deyrisharkan deb o'ylanmaydi aytishdan tiyilayotsa nima deyisharekan deb tiyilmaydi ba'zi odam odamlar shijoatsiz demasin deb turib g'ayrat ko'rsataman deb haqni gapiraman deydi uni o'sha o'rinda haqni gapirayotgan bo'ladi suratda lekin undayotgan kuch o'zini yani shijoatli ko'rsatish bo'ladi yoki odamlarning uni qo'rqoq ekan degan dashnomlaridan qochish bo'ladi u amalda ajri yo'q u baraka ham yo'q ollohni yo'liga chaqiruvchi kishilar ollohdan boshqani o'yladimi so'zi ishi orasida bo'ldi o'sha amal maqbul emas o'sha vaqtda yuzga uriladi o'shanaqa bo'lmasligi uchun qilgan amallar bandani o'zida o'zida haligi baho berib yoki boshqa mulohazalar bilan bandani amali habada bo'lmasligi uchun allohga maqbul bo'lishi uchun ollohni shartiga tushishi uchun qalbni shunga ixlosga hozirlash kerak bo'ladi mana bu amallar o'shanga vosita qilinadi toki bundan keyingi o'ttiz yoshda qilgan bo'lsalar shu ishni işte. keyingi o'ttiz yillik amallari maqbul bo'lsin o'sha amallarni hammasi zaxira bo'lsin hammasi qurbat bo'lsin shunchaki diniy bir xizmat bo'lib ko'rinib qolmasin yo'q balki u haqiqiy olloh subhana va taoloni huzurida ajr beradigan narsa bo'lsin mana bu ixlosni o'zlashtirish uchun ustozlar aytdilar endi yani shu paytda agar ibn agariaj sal yengilroq narsa yo'qmikan taqsir mayli tilanchilik emasu mayli man bir ko'chada bir masalan deylik etik do'stlik qilayin non sotayin desa sodiq mo'minemas qalbini islnohit tilanchilikdami o'shani qilish kerak bo'li u murabbiy aytadi uni har kim o'zicha qilaolmaydi lekin o'zi ham kishi sezdi masalan siz sezdingiz murabbiyingiz yo'llasa qani endi lekin murabbiy yo'llanmayapti lekin o'zigizda o'zizham sinashingiz mumkin masalan bir so'zni aytmoqchisiz yo bir so'zdan qaytmoqchisiz yoki bir xayrni qilmoqchisiz yoki o'shandan qaytmoqchisiz yoki bir dasturxon solmoqchisiz yoki shundan qaytmoqchisiz qarang o'sha vaqtda qalbingizda ollohdan boshqani mulohazasi bo'lsa o'sha amalni to'xtating oldindan bo'lsa qilayotgan paytingizda asnosida kelsa e'tibor qilmang o'zi yo'q bo'lib ketadi lekin oldindan sizga shu narsa kelayotgan bo'lsa unda to'xtating amal masalan odamlar payshanba kuni dasturxon solmasam otamga mahalladagilar gapiradi deb turib soladi misol uchun yoki ammam qo'ymayapti deb soladi bo'ldi o'sha amal zarracha ajri yo'q binobar o'tgan otasiga ham umuman foydasi yo'q chunki ajr o'zi hosil bo'lgani yo'q biz agar shu ixlosni top olmasak u o'tganlarimizga qilayotgan ehsonlarimiz hammasi havoga ketadi ularga yetib bormaydi chunki ajr hosil qilmaydi olloh uchun qilinsa keyin o'shanda ajr bo'ladi keyin o'sha ajrni o'tganlarga hadya qilsa bo'ladi lekin odamlar uchun qilinganda otangizga o'sha ajr boradi go'yoki ya'ni odamlar ey mahmudjonni o'g'li karimjon otasiga rosa zo'r dasturxon soldi degan gap bo'ladi o'likka foydasi bormi buni yo'q marhumga nima ahamiyati bor umuman ahamiyati yo'q ajrimi yoq ajr emas u um, mana shu karimjonni dunyodagi ajri u o'sha bilan tugadi boshqa hech narsa berilmaydi unga o'zimiz qilayotgan amallarimizni oxiratga olib borish uchun o'tganlarimizga qilayotgan amallarimiz ularga yetib borish uchun bizga ixlos shart ixlosni o'zlashtirish o'ta qiyin narsa haqiqatda qiyin narsa doimo ixlosingizni mana shu ixlosni men me topolmayapman deb turasiz keyin ixlos topasiz topdim men boplab qo'ydim menda qiladigan odam yo'q dedingizmi o'sha vaqtda ixlos ketgan bo'ladi ana shunday nozik narsa lekin shuni e hosil qilish uchun kishi agar qalbini isloh qilish uchun masalan ixlosni topish uchun shu yerda ixlos isloh bir kishi aytsaki bir kishi o'ylasaki masalan man palon ishni qilyapman masalan o'sha dasturxon solishim kerak odamlar gapirmasini uchun agar shu yo'sinda davom etsa qalbida borgan sari odamlarni mulohazasi o'rnab olloh uzoqlashib boraveradi endi shu odam qalbini isloh uchun nima qiladi qilmaydi o'sha o'sha dasturxonni qilmaydi urishib baqirish shart emas imkonim bo'lmadi deb qo'yeai holinki odamlar o'sha gapni gapirib olsin u o'sha gapni o'tkazib bir ta'sirini ketkazib olsin xuddiki emlaganda emlaganda ozgina o'sha virusdan berib qo'yadi immunitet yem oladi keyin ta'sir qilmaydigan o'sha bir emlab olsin o'zini o'shan bilan keyin odamlar gapi uni e'tiboridan tushadi bir marta ikki martadan keyin undan keyin qilaversin har pashanba qilaimi hr shorshanba qiladmi farqi yo'q undan keyin undan keyin uni harakatlantirayotgan kuch olloh bo'lib qoladi yoki hasad bor bir kishida hasadni isloh qilish uchun nima qilish kerak masalan o'shani qilsin yoki bir kishida kibr bor masalan man hammaga nisbatan kamtarham bo'laveraman lekin bir kishi bor o'sha odamga nisbatan o'zimni past olgim kelmaydi shu shunda men yaxshiman deb qo'yaman baribir ustozimdan yaxshiman demayman ustozimni hurmat qilaman palonchi domla bor uni ham hurmat qilaman palonchi katta odam bor uni hurmat qilaman lekin mana o'rtog'im bor yoki e palonchi mandan yoshroq yoki falonchi mandan kattaroq o'sha odamga nisbatan manda g'ashlik bor shundayki shu şu odamdan o'zimni yuqori tutgim keladi doim u bilan mani o'rtamda qanaqadir munofasami bellashuv narsa bor ichimda endi o'sha odamga nisbatan qalbimni isloh qilishim kerak bo'lmasam qalbim qorayib turaveradi o'zimga oppoq ko'ringan endi shu odamni xizmatini qilishim kerak masalan qalbimni isloh uchun xizmatni qilishim kerak masalan ko'chadagi axlat axlatni tozalab berishim kerak masalan yuklarini yuvib berish kiyimini yuvib yuklarini tashib berishim kerak masalan atrofdagi odamlar aytishi mumkin bu kap katta odamman shu mana vu bir qarovsiz odami ham shunaqa xizmatni qilamin deb gapirishi ham mumkin yoki mani do'stlarim bo'lishi mumkin falonchigaha xizmat qilib qolibsanmi o'zingcha deydigan misol uchun yoki mani o'sha o'zimni yuqori tutishim o'zimni juda bir e, hashamatli tutishim bilan odamlar hurmat qilib turganlar bor mani man qachonki o'sha hashamatimga zid ishni qilsam ular mani obro'sizlantirishi mumkin agar e, qalbimdagi kibrni yo'qotish uchun şu, yoki yani ana unaqa bir g'ashlikni yo'qotish uchun şu, birovga nisbatan ustunlikni e, shu ishni qilishim kerak bo'lsa axrat tashishmi yoki boshqa ish qilishim kerak shuni odamlar nima desa deysiz hashamatim ketadimi u bilan mani obro'yim ketadimi agar qalbimni isloh qilmoqchi bo'lsam agar haqiqiy mo'min bo'lsam agar shuni qilolmadimmi qalbimni isloh bo'ladigan narsani ko'rib turib demak man sodiq emasman demak man haqiqiy ollohga bandalik qilmoqchi emasman man rasm o'zim bilan orlib yurgan o'zimni aldab yurgan odamman iymonim rostemas endi ikkinchisi o'sha odamni sodiqni yana bitta belgisi sodiq qanaqa odam sodiq qalbini islohi uchun butun haloyiqni ko'nglidagi o'zining martabasi qadri ketishini e'tiborga olmaydigan odam ikkinchi u kishini nisbati nima o'zining zarracha yaxshiligini boshqalar bilishini istamaydigan odamyaxshi amalini zarrachasini ham birovlar bilishini istamaydi endi u degani hamma amalni maxfiy qilib hech qachon amalni ko'rsatmaydi emas y o'zi istamaydi ya'ni zohirda ehson qilishi mumkin to'y qilishi mumkin masjid qurishi mumkin odamlar bilishi mumkin dars o'tishi mumkin odamlar bilishi mumkin qur'on o'qishi mumkin odamlar bilishi mumkin lekin bilishini istamaydi ya'ni u amalni u odamlarga o'zidan solih amalni izhor qilish uchun qilmaydi tushunarlimi istaydiki boshqalar bilmasa lekin bu amallarni bilmay iloji yo'q boshqaga o'tadigan amallar shuningdek maxfiy amallari bo'lsa o'sha amallarini ham bilishini istab qolishi mumkin inson o'shanqil bo'lmaydi sodiq odam shunday masalan siz maxfiy ehson qilib yuribsiz lekin zohirda uncha ehsoningiz ko'p emas odamlar sizni baxil deb o'ylayapti siz bir qo'shningizga maxfiy ehson qilayotgan paytda ichingizda o'tyaptiki mani bunaqa solih amallarimni dushmanlarim bilmaydida bilib qo'yishsa bormi mani Man saxiyligimni bilib qo'yishardi dedizmi siz sodiq emassiz bandaligiz sodiq emassiz haqiqiy banda emassiz haqiqiy ibodat emas ubudiyat yo'q u yerda sakandariy aytganlar istiistishrof deb odamlarni o'zizdagi maxfiy yaxshi yaxshiliklarni o'zgalarning bilishini istaysiz o'zidagi fazilatlarni boshqalar sezib qolishini istaysiz shu sez shu istak bo'lishi allohga ubudiyatingda bandaligingda sodiq emasligingni dalilidir deydi nafaqat izhor qilish izhor bo'lishni istash ham sodiqlikka zid endi oldindan o'zini ko'rsatish uchun oldindan bir o'zini isbotlab qo'yish uchun amal qilsachi u odam ixlosdan ming chaqirim naridagi odam u amalni shariatda ollohni huzurida sariq chaqachalik e'tibori yo'q demak boshqalarning uning yaxshiliklarini bilishlarini istamaydi hatto yaxshilik qilinayotgan kishini ham salaflarning vaqtlarida tobilar davrlarida kishilarning uylarida bomdodga chiqishsa darvozalarini oldida yemak ichmak yoki mablag' tashlab ketishar ekan kechasida u ham biladi bir xolisolam berib ketibdi olib kirib ketadi ehig darvozasiga qo'yib ketadi beruvchi o'zini bildirmaslik uchun shu darajada maxfiy qilisharkan kechalar bilishmarkan ular ham keyin orqasidan tushmarkan mayli endi bir solih odam yashirib qilayotgan bo'lsa bilishni biliş, bilmay qo'yaveraylik deb ular salaflarga bu narsa juda g'alib tuyulmagani uchun olib kirib ketsh bir kun to'xtab qolibdi qarashsa o'sha bir shaharda bo'lgan voqea qarashsa o'sha kuni eshitisa ali janul obi vafot etgan ekanlar hazrati alini nabiralari imomi husaynni o'g'illari ali ibn husayn u kechalari shunaqa hayrlarni hadiyalarni tarqatib ketadigan zot ali ibn husayn ekanlar <laughs> kiyimlarini yechib yv yuvgani yetishsa yelkalari qadoq bo'lib ketgan ekan ularni o'sha narsalarni o'zi yelkasida tashirgan bir <laughs> kunda ming rakat nafl o'qiganlar ming rakat nafl yana shuncha o'shanga yarasha qur'on tilovat zikr ibodat <laughs> yana <laughs> shuncha sadaqa u o'shancha maxfiy sadaqalari bor ekan mana bu haqiqiy salaf solihni yo'li kimiki mana shu yo'lni tutsa o'sha odam haqiqiy salaf a solihni yo'lida bo'ladi ixlos bilan alloh uchun va doimiy amal qilish mana bu kishilar o'zlarini solih amallarini birov bilib qolishini istamagan mana shu ularning sodiq mo'min ekanining dalili ammo o'zini amalini ko'rsatgisi kelsachi بش كلاجع إظهار قييس كيسه شيء، أدم نار أونين يخشى أدم ان إكان إنه بل بقويش بل بلب قييس بلب قييشي إسته شيء، هو أدم صادق مس، حقيقي مومم مس، هو أدم إبادة الله شقرة المجن، أوزجة قرة المجن، ولا يكره إطلاع ولا يكره إطلاع الناس على السيء من عمله، فإن كراهته لذلك دليل على أنه يحب الزيادة عندهم. وليس <imlediğiniz> هذا <için> من اخلاق الصديقين shuningdek birorta xatosi bo'lsa kamchiligi bo'lsa odamlar bilib qolishini ham yomon ko'rmaydi masalan xatoyingiz bor xatoyingizni odamlar bilishini istamayapsiz ya'ni siz xatokorligingizni bilishmasin siz juda solih odam bo'lib ko'rining shunday bo'lsa bu ham uning bu uning odamlarni oldida ziyoda qo'shimcha bir martaba istayotganidan bu ham siddiqlarning sodiqlarning emas mana bu siddiqlarning darajalari bu degani gunohni oshkor qiling degani emas gunoh asli qilmaysiz siddiq asli gunoh qilmaydi lekin insondan bexosdan xato sodir bo'ladi u siddiq gunohni yashirmaydiekan deb chiqib olib kechqurun qilgan gunohini aytaman gapiradigan yoki chiqib olib hammani oldida gunoh qiladigan odam emas u u o'zi asli gunoh qilmaydi lekin xato sodir bo'lib qolishi mumkin o'sha narsani odamlar bilib qolishidan uyatmaydi xususan ahli ilmda bo'ladi masalan siz kitob o'qiyyotib xato qilib qo'yasiz misol uchun yoki bir masala aytayotib xato qilasiz keyin xatoligini bildingiz to'g'irlab qo'yishingiz kerak men xato aytibman desam odamlar mana shuni ham bilmadim bilmabdida deyishadi deb turib xatoni joyida qoldiradigan bo'lsangiz yoyinki yani men aytgan gapim boru bu gapim bor deb uni xatoligini aytmasangiz yo xato qildim man shu gapni aytayotgan paytda demasangiz demak siz sodiq emassiz bu siddiqlarni emas demak siddiqni alomati nima u qalbini islohi uchun har narsaga tayyor yaxshiliklarini odamlarga izhor qilish istagi yo'q yomonliklarini bilib qolishlaridan xavfi yo'q xatolaridan ogoh bo'lishlaridan xavfi yo'q shu odam siddiq siddiqlikni alomatlaridan bu كين نتذلل المؤلف وعن غيره يعني محاسبين بشكل دن هم صدق لك حقدا صادق لك حقدا ششكل اذا طلبت الله تعالى بالصدق اعطاك الله مراه تبصر فيها كل شيء من عجائب الدنيا والاخره أتدلك agar alloh subhana va taoloni sodiqlik bilan siddiqlik bilan sidq bilan degani haqiqiy rostdan degan ollohni sen rostdan talab qilsang alloh senga shunday bir ko'zgu beradiki dunyo va oxiratda ajoyibotlarni ko'rasan unda shuning uchun ba'zi salafi solihlar ulamolardan bittalari aytgan ekanlarki agar sen doimiy farzni ado qilmasang vaqtli farzing qabul bo'lmaydi ya'ni shunday bir narsa bor senga farz qilingan u doimiy farz doim bo'lishi farz bir lahza ham buzilmasdan senda mavjud bo'lishi farz bo'lgan bir sifat bor shu sifatni agar o'zingda ado qilmasang vaqtli farzlar bor ro'za bor zakot bor namoz bor a amallar hammasi vaqtga bog'langan ular surunkali davom etmaydi bir bo'lib bir mavjud bo'lib bir to'xtab bir boshlab bir yo'q bir bor bo'ladigan amallar hamma amal surunkali davom etmaydi hech qaysi amal yani, zohiriy amallar endi o'sha şey, vaqti vaqti bilan bajariladigan amallaring hatto farzlaring doimiy bajarishing doimiy senda mavjud bo'lishi lozim bo'lgan farzni ado qilmasang qabul qilinmaydi u nima u doimiy farz deganda sodiqlik iymonda sodiqlik deyishgan ekan أمل صادق لك وش الصادق لك وقبل بومي وأقاويل السلف في هذا كثيرة أشرنا إلى هذه الأحرف منها تنبيها على المطلوب سلف صالح لرنين بو باردة قبل لرجدة هم كوب بعض جملة لرجة إشارة أوتيك تلك يعني إشارة قلب وشندن خلاص يعني. وقد ذكرت جملا من ذلك مع شرحها في أول شرح المهذب وضممت إليها من آداب العالم والمتعلم والفقيه والمتفقه ما لا يستغني عنه طالب u kishi aytadilarki muhazzab degan sheroiyni şey kitob bor shunga sharh yozganlar o'sha sharhda man bu borada aytilgan juda ko'p bir qancha jumlalarni gaplarni keltirdim unga sharhi bilan keltirdim unga olim va ta'lim oluvchi faqih va fiqhni o'rganuvchilarning odoblarini ham qo'shdim tolibi ilm behojat bo'lolmaydigan narsalarni qo'shdim deb aytib qo'yadilarki o'shanga murojaat qilishing mumkin batafsil bilmoqchi bo'lsang deydilar allohu alam to'rtinchi bobni keyingi ikkinchi fasliga endi mana bu gap ya'ni lozim bo'ladiki dunyo dunyoviy maqsadlardan biror narsani maqsad qilmasin dunyoviy maqsadlardan biror narsaga erishishga ilm bilan o'sha narsaga erishishga erishishni qasd qilmasin ya'ni bu bilan demoqchi ya'ni bergan ta'limi yoki olayotgan ilmi bilan dunyo maqsad dunyoviy maqsadlaridan biror narsaga yetishishni qasd qilmasin ko'zlamasin bu o'zi ixlosni aksi ya'ni tepadagi ixlos bilan bo'lsin degani o'zi kifoya o'zi asl birinchi faslda ixlosni gapirdilar xulosasi insonni har bir harakati aytayotgan so'zi qarayotgan nigohi qimirlayotgan qo'li hatto qalbini taqallublari ya'ni qalbiy amallari hammasi alloh subhana va taologa yuzlanish ixlos allohdan boshqa narsani inson o'zini amalida xatti harakatida qoldirmasligi ixlos mana shu siz bandani amali qabul bo'lmaydi yuqorida o'tdi bu demak u allohdan boshqa narsa qolmagandan keyin dunyoviy g'araz erta qachon qolmaydi u lekin ta'kidlash uchun ta'kidlash uchun aytyaptilarki go'yoki masalan issiq o'rangin shabadadan qochgin deganda gap ikkalasi bitta narsa o'zi lekin ta'kidlash uchun aytiladi endi ta tafsilot uchun aytyaptilar u biz dunyoviy g'araz deganda nimadarni tushunamiz desa misol tariqasida aytadilar o'zi ollohdan boshqa hamma narsa ixlosga zid lekin ko'pincha odamlarda uchraydigan odamlarga turtki bo'ladigan insonlarni harakatlantiradigan maqsadlar omillar bor o'shalarni alohida zikr qiladilarki tanbeh berib qo'yish uchun shu narsalarga ehtiyot bo'lish uchun o'zini shu masalalarda xususan tafhish qilish uchun o'shalarni zikr qiladilar aytadilarki e, bu bilan ya'ni olayotgan ilm yoki berayotgan ilmi bilan yoki qur'oni karim bilan dunyo maqsadlardan dunyoviy g'arazlardan maqsadlardan birortasi narsaga erishishni ko'zlamasin masalan mol dunyo rahbarlik obro' e'tibor boshqalardan o'zining tengqurlaridan yuqori bo'lish odamlarni oldida bir maqtovga erishish yoki odamlarni e'tiborini o'ziga tortish va shu kabi narsalarda kimiki qalbida shu narsalar bo'lsa u odamni ilmida baraka bo'lmaydi amalida baraka bo'lmaydi va ilmi ham amali ham qabul qilinmaydi shuning uchun toli ilm har safar yangilash kerak niyat har kuni yangilash kerak niyat chunki qalbini orasiga bir o'zi bilmagan holatda boshqa mulohazalar maqsadlar kirib qolishi mumkin va ol osti boshqa boshqaruvni ham tahlil qilib taftish qilish kerakki uni undayotgan narsa o'sha الله ولا يشوب المقرئ إقراءه بطمع في رفق يحصل له من, من بعض من يقرأ عليه سواء كان الرفق مالا أو خدمة وإن قل ولو كان صورة, صورة ولا كان على صورة الهدية.

o'qitishini unga o'qib berayotgan odamlardan birortasidan unga hosil bo'ladigan xush munosabatni istash bilan kutish bilan shu narsani bulg'ab qo'ymasin qiroatini o'qitayotgan ilmini bulg'ab qo'ymasin shogirdlardan yetadigan biror bir yaxshilikni ko'zlab u o'sha xush munosabat bir mol bo'lsin moliyaviy bo'lsin yoki xizmat bo'lsin farqi yo'q ozgina bo'lsa ham agarchi hadya tariqasida bo'lsa ham zero u shogird unga shogird bo'lmaganida unga o'qib bermaganida unda o'qimaganida o'sha hadyani qilmasdi lekin usiz ham qiladigan hadya bo'lsa masalan o'zini jiyani bolasi qo'shnisi tanishlari bo'laveradi qur'on o'qitmasa ham ilm o'qitmasa ham hadya qilib yuradigan odam yana qilsa bu ziyoni yo'q chunki uni alohida umid qilmaydi bu yerda o'zi hadyani olma demoqchi emas hadya kelishini kutmasin bersa olaversin lekin shuni kutish bilan o'zini darsini ilmini va amalini bulg'ab qo'ymasin yoki xizmat kutib man masalan de deylik ko'pchilikni o'qitsam kelajakda mana xizmatim qilishadi deb ishim bitadi oson bitadi deb mana bu e, maqsadlarni agar aralashtirsa u odam o'zini amalidan ajra ololmaydi llohdan kish buni istab istamayotganini qayedan biladi masalan shogirdingizga bir ish buyurdingiz siz aytasizki siz o'ylaysizki bu manga yugurib yurib qilishi kerak o'sha ishni xizmatn qilmasa keyin siz men ilm berdim sen qilmading shu narsani desangiz demak siz undan o'sha şey xizmatni kutayotgan bo'lasiz rahbar sifatida boshqa narsa masalan deylik ish buyurishingiz intizomni ushlash uchun intizomni buzgani uchun g'azab qilishingiz boshqa narsa u narsalar alohida lekin siz o'zingizni shaxsingizga keladigan manfaat uchun madrasa yoki intizom emas shaxsingizga keladigan manfaat uchun bir shogirdingizni xizmat qilishini istasangiz agar mabodo bir xizmat aytsangiz qilmasa xafa bo'lib qolsangiz shuncha menga shogird olib aytganni qilma deb demak undan siz xizmat kutayotgan bo'lasiz masalan ko'chadagi odamga xizmat eltsangiz uzr aytsa xizmat kutmayotgan bo'lasiz undan xafa bo'lmaysizku lekin shogirdingizdan agar xafa bo'lsangiz demak siz undan xizmat kutayotgan bo'lasiz mana shu kutishingiz berayotgan ilmingiz darsingizni bulg'aydi siz shundan bilib olishingiz mumkin qalbimda shu narsa bormi yo'qmi ba'zi ustozlar lekin masalan ta'lim uchun tarbiya uchun qilishadi ustozingni hurmat qil aytganini qil va hokazo deb o'zi ustoz bo'lsa ham darsda aytadi shaxsi uchun emas umumiy e, ustozni hurmat qilishni ta'lim berish uchun aytishadi u mumkin lekin o'ziga nisbatan qaratishi shu narsalarni bu amalni zoya qiladi yoyinki ba'zi odamlarda bor shogird tushdimi demak u bir umr xodim bo'lishi kerak bir umr unga mute bo'lishi kerak deb o'ylaydi bu ham shogirdniai собсвенный qilib olish deymiz biz o'ziniki qilib olish o'zini mulkiga aylantirib olish ham Ee, bu ham kishini ilmida xolislik yo'qligini belgisi u odam ham o'zini e, ilmidan baraka topmaydi va ajr olmaydi biz e, bu e, masalan ulamolarda ko'ramiz shu narsani e, masalan ba'zi ustozlarimizga bir xizmat qilaylik desangiz qildirmaydi sumkasini ko'taraman desangiz ko'tartirmaydi ko'tarib kelayotgan kitob solib sumkasini ko'tartiraman ko'taraman desangiz unamaydi xizmatini buyurishadi şey tursin siz borib xizmatini qilaman deb qo'lidan sumkasini olaman desangiz bermaydi yani, yo'q qildirmaydi shuni endi yoshi keksa bo'lib qolgan bo'lsa berishi mumkin lekin quvvati borlar bermaydi unamaydi ba'zilarida birlari men e, mashinada borgan edim o'qib berib chiqayotgan edim yo'lgacha chiqib olayin deb iltimos qilyapti chiqib olsam bo'ladimi deb so'rash ohangi haligi begona odamdan tortinganda tortinyapti moshinang bormi ha moshinam bor yo'lgacha chiqib qolsam maylimi qiynab qo'ymaymanmi yo'lingga to'g'ri keladimi palon joyga ketmoqchi edim ko'zlari ojiz yoshlari keksa buyursa bo'laveradi har qanaqasiga ko'zi ojiz holatda bo'lmasam taksi chaqiramiz bemalol behijolat faqat shoshib qoldimman deb uzrlar bilan iltimos qilyapti bo'lmasa Bu buyursa bo'ladi uzr u haligi odamni ohangini eshitgan odam menga gapirayotganini ikkalamizni shogird ustoz deb o'ylamaydi mutlaqo ko'chadagi au yani bir odam to'satdan birovni ushlab olib birna ketib yuborishni iltimos qilayotgan ohangda gapiryapti men olib borib qo'ydim tashlab qo'ydim azharga iltimoslar nimalar e, e, takalluflar bilan rahmatlar tashakkurlar aytib qoldi shu o'zini berayotgan ta'limini ko'rmayotganidan o'zi qilayotgan amalni o'zi ko'rmaydi chunki olloh uchun qiladi u bo'ldi u sizni shaxsingiz uchun palonchi voy uchun emas u u allohni risolatini yetkazish uchun qilayotgan odam bo'ldi bu odam u amalni ko'rmaydi o'zi sizga qilayotganini ham ko'rmaydi bo'ldi shu bilan u amal darsni beradi bir amalni qildi bo'ldi uni ko'rmaydi u sizni yangi odamdaqa gaplashadi siz bilan gaplashasiz do'stdaqa ya'ni do'st og'ayni bo'lib gaplashadi shogird bo'lib shogird tutib buyruq bilan emas mana bu ularni o'zlarini amallarini ko'rmaslari va alloh uchun qilganlarini dalili imom hamza kufana eng katta xalqqi egasi bo'lganlar qur'on bo'yicha qiroatlarda o'ta mashhur bo'lgan om hamza o'zlari zayyot laqablari yoqpurish bo'lganlar yoq pishloq sotib shu bilan tirikchilik qilganlar ertalab bomdoddan keyin o'tirib choshgoh paytigacha mana shunaqa paytgacha dars bergan masjidda undan keyin borib ishni qilgan kasbini qilganlar hech ham pul olmar bir kishi mashhur kishilaridan bittasi boy odam ekan u kishiga qur'onni o'qib beribdi qiroatdan ijoza bergan paytlarida o'sha qiroatlardan bir xalta tilla beribdi u kishi achchiqlangan ekanlar san mani nima deb de o'ylayapsan men bu amalim bilan firdavsni istayotgan bo'lsam sen shuni berasan manga man bu narsani istayotgan men bu amal bilan firdavsni mo'ljallagan odamman degan ekanlar aytar ekanlarki shogirdim suv quyib bersa hechkim kelmaydi derkanlar ekanlar suv tekin suv shogirdim suv quyib bersa ichkim kelmaydi derkanlar toki amalimni muqobilida bo'lib qolmasin endi kimiki shu darajani olsa u siddiqlarni darajasi endi kim kimdir agar u darajaga yetolmasa shunga yetishga harakat qilaverish kerak toiki amal xolis bo'lsin toza bo'lsin ajri mukammal bo'lsin allohni roziligiga vasila bo'lsin bu kishi endi hadya tariqasida bo'lsa hamki demoqchi deyishdan maqsad shunday hadyaki u agar senga o'qib bermaganida o'sha hadyani qilmasdi demak hadyani qabul qilm emas o'shanaqangi hadyani kutma o'shanaqa tariqada bo'lsa ham hadya kelsa o'shanaqa hadya kelishini kutmagin mabodo o'ylamagan paytingda kutmaganingda kelib qolsa ziyoni yo'q shuning uchun onamiz e, alloh rahmat qilsin dadalari habibulloh habibullohdan so'ragan ekanlar

ziyodalik beramiz ya'ni ekinini ko'paytirib mo'l qilib beramiz kim agar dunyo hosilini istasa unga undan nasiba beramiz oxiratda unga biror bir nasiba yo'q kim oxirat hosilini istasa unga beramiz oxiratnikini ko'paytirib beramiz kim agar dunyo hosilini istasa beramiz dunyodan unga ammo oxiratda unga nasiba qolmaydi aqlli odamga agar aytsaki birov senga bir guvaladek tilla beraman guvaladek yoki o'n kilo tilla beraman senga lekin ertaga yo'qoladi o'n kilo tilla bugun qo'lingda bo'ladi ertaga yo'qoladi ishlatsang i̇şte bir gramm ikki grammga ulgurasan ishlatishga işte shuni olasanmi yoki bir umr o'zingga qoladigan bir kilo tilla beraymi desa qaysi birini tanlaydi aqlli odam bir umr qoladigan bir kiloni tanlaydi qisqa muddatli katta mol kerak emas deydi e, dunyo bilan oxiratni qiyos qilib bo'lmaydigan darajada farqi bor orasida muddatda va sifatda agar mobodo aytsaki bir kishi senga shu dunyoda ozgina narsa beraman tezda tugaydi xohlasang buni olgin xohlasang oxiratda ko'p narsa beraman abadiy seniki bo'ladi desa albatta aqlli odam oxirat tanlaydi agar uni aksini aytsa ham dunyoda ko'pgina narsa beraman lekin dunyoni o'zida qoladi sen sen seni sen nasibang bo'lib oxiratda ozgina narsa beraman lekin doim yoningda bo'ladi abadiy bo'ladi desa aqlli odam o'sha ozini tanlaydi abadiy bo'lgani uchun endi oxiratniki ham abadiy ham ko'p bo'lsachi dunyoniki ham oz ham o'tkinchi bo'lsachi albatta aql egasi oxiratnikini tanlashi kerako'ladi bu albatta mo'minlarga oxiratga iymoni borlarga aytiladi Kengi ayette dedi ki Allah Teala men kana yuridu'l acile ta'accalna lehu fiha ma nasha'u limen nurid. Kim eğer şu tez tez dünyanı istese biz unga özüm özümüz istegen kişiye dünyada oşa narsanı ve istegen tezletip beremiz. Kim bu dünyada yani kim bu tezkar dünyadan nimanıdır istese özümüz istegen kişiye dünyadan istagan narsamizni tezlashtirib beramiz s jahannam davomi oyat keyin unga jahannamni beramiz keyin bu yerda kishi demak dunyodan hech narsa istamasdinmi deyish de de hayolg kelishi mumkin istasin dunyoda hojatini bitirish uchun dunyo oxiratga vosita bo'lgani uchun islomni qarashi shu yashab qol yeb qol mazakni qilib qol degan gaplar u islomga mutlaqo begona narsa u u bu dunyo qarash bu xudosiz dunyo qarash mazani qilib qolish kerak yashab qolish kerak degan tushunchalar bu xudosiz dunyo qarash dinsizlarni qarash ammo ollohga oxiratga iymon keltirganlarni qarashi unaqa bo'lishi mumkin emas ollohga oxiratga iymon keltirganlar dunyoni oxiratga ekinzor vosita deb biladi xolos shuning uchun yaxshi ko'radi xolos dunyoni shuning uchun dunyoni yaxshi ko'rmaydi hayotni yaxshi ko'radi hayotni sevish bilan dunyoni sevishni farqi bor hayotni sevadi chunki oxiratga unda zaxira yiqqani uchun chunki hayot tugashi bilan umrimiz tugashi bilan oxiratdan bir narsa hosil qilishga qo'shimcha imkonimiz qolmaydi modam nafasimiz bor ekan oxiratimiz uchun bizda hosil yig'ish imkoni bor nafasimiz to'xtagan zahoti hosilimiz to'xtaydi hosil yig'ish nuqtai nazaridan dunyo yaxshi ko'riladi xuddi siz yerni yaxshi ko'rasiz suv hosili uchun tuproq olgani uchun emas dalangizni yaxshi ko'rasiz nima uchun yaxshi ko'rasiz u o'sha kolxozingiz o'sha yeringiz dalangizga ekkan ekiningiz sizga hosil bergani uchun o'sha yer qaqshab turgan bo'lsachi yaxshi ko'rasizmi yo'q asbalni yaxshi ko'rmaysizku nimaga yerni dalani yaxshi ko'rasiz undan sizga hosil chiqqani uchun dunyoni xuddi shu tariqa yaxshi ko'ramiz biz ya'ni hayotni yaxshi ko'ramiz dunyoni yangi dunyo matosiga ko'ngil qo'yish mumkin emas masalan ma'lum ovqatlarga ishqivoz bo'lish ma'lum kiyimlarga ishqivoz bo'lish ma'lum markablarga ishqivoz bo'lish ulovlarga ma'lum turar joylarga ishqivoz bo'lish mana shu narsa qaytariladi nimaga chunki bu insonni oxiratdan chalg'itadi aldaydi o'shanga aldanib oxiratdan quruq qoladi birinchidan ikkinchidan bu narsa kishida past axloqlarni olib keladi o'sha istagan narsasiga erishaman deb har qanday pastkashlikni qiladi xorlaydi dunyoni o'zida ha uchinchidan zulmga olib keladi odamlar nima uchun bir biri bilan e urushib yuribdi o'sha dunyoni matosini talashgani uchun dunyodan adolatni yo'qotadi dunyoni muhabbati dunyodagi hozirgi hamma adolatsizliklar dunyoni muhabbatidan kelib chiqadi mansabdor mansabga bo'lgan muhabbatidan birovga zulm qiladi boy boylikka bo'lgan muhabbatidan birovni kamsitadi kambag'al dunyoga bo'lgan muhabbatidan boyga hasad qiladi aka uka yerga bo'lgan muhabbatidan yer talashadi uy talashadi bir birini o'ldirishgacha satı bo'ladi giyohvand moddalarni sotayotib sotib odamlarni halokatga chulg'ayotganlar pulni muhabbatda qilshu odamlar qirilib ketsa ishi yo'q unga pul ko'payishi kerak qorni bir burdano bilano'l to'yadi lekin ochlik ochko'zlik pulga bo'lgan muhabbat shunaqa razillikka olib keladi hamma jinoyat dunyoda dunyoni muhabbatdan keladi shuning uchun alloh insonlarga yaxshilik istaganidan dunyoni muhabbatdan qaytadi ammo hayotni sevishga buyuradi nima uchun sevishga buyuradi o'sha hayotdan foydalanish uchun unda go'zalliklarni taqdim qilish uchun shuning uchun inson o'zini o'zi o'ldirishi ham harom jinoyat o'zini o'zi o'ldirishi ham jon o'zimniki deyishga haqqi yo'q hayotni sevishga buyurilganmiz birovni hayotiga tajovuz ham shuning uchun birovni birov brav o'ldirsa u odam o'sha vaqtda o'lgani uchun bu jazolanmaydi gunohkor bo'lmaydi yo'q u bu o'ldirmasa ham o'sha vaqtda o'lardi bu hayotga tajovuz qilgani uchun inson jinsining hayotiga tajovuz qilgani uchun jinoyatchi qilinadi o'shani uchun azoblanadi chunki hayot qadrlidir yani biz hayotni sevishga buyurilamiz dunyo matosini emas agar shunday bo'la olsak biz hayotda baxtli bo'lamiz odamlar <laughs> dunyoni matosiga bo'lgan muhabbatidan hayotni yomon ko'rib yuboradi o'lgisi kelib ketadi bu teskari tushunchalar islomiy dunyoqarashga mutlaqo teskari va insonlarni baxtsizlikka olib kelgan tushunchalar bu dunyoda ham yani baxtsiz yashaydi oxiratda erta qachon oxirat kuyadi mana bu tushunchalar biz dunyoqarashlarimizni to'g'irlashimiz kerak bo'lgan bu o'ta muhim tushunchalar hayotimizni tubdan o'zgartiradigan tushunchalar bular o'zimizda tadbiq qilishimiz va aqida qilib olishimiz kerak bo'lgan tushunchalar bular va olloh shunday qaraydi dunyo va oxiratga islomni nazari shu islom deganda siz faqat o'tirib turishni beshta namozni o'qib qo'yishni tushunmang asosiy islomda dunyo qarashingiz o'zgarishi kerak shunda musulmon bo'lasiz yani, ana oxiratga bo'lgan iymon shu tushunchaga olib keladi agar shu tushunchaga olib kelmasa oxiratga bo'lgan iymonni foydasi yo'q u shunchaki mars degan yupiter degan planet de bir planeta bor degan tushunchaga de o'xshab bir keladi ketadi xolos hayotiga ta'sir qilmaydi u oxiratga ah, bo'lgan iymon yashasa kishi mana shu tushunchalarga keladi ah. oxir kimiki shu tushunchalarga kelmabti oxiratga ah, bo'lgan iymoni manfaatsiz yoki umuman yo'q abu hurara roziyallohu anhudan rivoyat qilinadiki aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamilar وجه الله تعالى لا يتعلمه إلا ليصيب به غرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة رواه أبو داود بإسناده الصحيح. بإسناد صحيح إمام أبو داود صحيح سند أبو هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ديدلر كيميكي يلغز الله نين أزجنا istab o'rganiladigan <laughs> ilmni dunyo g'arazlar <laughs> dunyoviy maqsadlardan biriga erishish uchun agar <laughs> o'rgansa <laughs> qiyomat kuni jannatning bo'yini ham tuymaydi jannatni hidlamaydi ham holbuki jannatni hidi yillar masofa uzoqdan kelib turadi yani yaqinlashmaydi yaqinlashmaydihan jannatga degani hadis sharifda nima deyaptilar kimiki o'rgansa hali o'rgatishga borgani yo'q o'rgansa hali o'rgatishga borgani yo'q o'rganishni o'zida har bir tolib ilm qalbiga qarasin nima uchun o'qiyapti o'sha ilmni qur'on yotlayapti nima uchun dadasi aytgani uchunmi ayasi majburlagani uchunmi yoki kelajakda mashhur qori bo'lmoqchimi mashhur olim bo'lmoqchimi fatvo berib odamlarni o'ziga qaratmoqchimi yo voiz bo'lib mashhur bo'lmoqchimi yani yoki muxlis orttirib ortidan artı, boylik istayaptimi yoki yani shaharni birinchi olimi bo'lsa shu muftiy bo'lmoqchimishu bilan kelajakda yoki yani e, bir qanaqadir mansabga ega bo'lmoqchimi yani yoki odamlarni e'tiborini tortmoqchimi allohdan boshqa nima maqsad bo'lsa dunyoda hosil bo'lishi kutiladigan har qanday narsa dunyoviy de maqsad deyiladi faqat pulemas dunyoda dunyoda hosil bo'lishi kutiladiganki ne'mat dunyo deyiladi demak dunyodan biror narsa istamaslik kerak ilm olishni tolib ilm qarasin agar olayotgan ilmida qalbini tubida uni undayotgan kuch agar dunyo maqsadlaridan biri bo'lsa agar u qalbini istoh qilib niyatini to'g'irilab olmasa qiyomatda jannatni hidini ham hidlamaydi bu yerda rasulul akram alayhi ssaltu vassalam qo'shib qo'ydilarki yolg'iz olloh uchun o'rganiladigan ilmdan bir ilmni deb qo'shib qo'ydilar nimaga chunki ba'zi ilmlar bo'ladi dunyoviy maqsadda o'rganasiz ularni o'rganishingiz mumkin muboh bo'ladi ular ularni oxirat amaliga o'z aylantirib olishingiz mumkin niyat bilan ammo dunyo amali holatida qolsa ham ziyoni yo'q tushundingizmi masalan bir kasbni o'rganyapsiz piyola yasashni o'rganyapsiz maqsadingiz piyola yasashni o'rganib piyola zavodi ochib o'shandan pul topish ziyoni yo'q fizikani o'rganib bir shirkatda ishlab oylik olmoqchisiz ziyoni yo'q itini o'rganib bir shirkat ochib pul topmoqchisiz ziyoni yo'q dunyo dunyoviy maqsadlarda birga erishish uchun qilyapsiz marhamat mashg'ul bo'lish uchun qilsangiz ham mayli ziyoni yo'q lekin shuni ham oxirat amalga aylantirib olishingiz imkoni bor uni ortidan halol kasb qilib halol kasb bilan o'zingizni ta'minlab boshqalarni ham ta'minlashni boshqalarga yordam qilishni iroda qilsangiz oxirat amalga aylanadi u ham undan ham ajr ha hosil bo'ladi ammo oxirat amalga aylantirmasangiz ham ziyoni yo'q u dunyo uchun o'rganishingiz ham mumkin lekin ba'zi ilmlar bor qur'on hadis ya'ni vahiy ilmlari vahiy ilmlari yolg'iz alloh uchun o'rganilishi kerak agar vahiy ilmlarini agar kimiki dunyoviy maqsadlardan biriga vosita bo'lishi uchun o'rgansa u odam jannatni hidini ham idlamaydi demak sizni undayotgan talab ilmdagi odamni shariy ilmlarni talabi ilmda bo'lgan odamni vahiy ilmlarini o'rganayotgan odamning oxirat ilmlarini o'rganayotgan odamning qalbida o'sha şey ilmdan dunyo ko'zlanishi bo'lmasligi kerak shuningdek dunyodan muhabbati bor odamda qalbida zarracha dunyodan muhabbati dunyoni muhabbati bor odamga oxirat ilmi berilmaydi ma'lumotlarni to'plab olishi mumkin hadisn yodlab olishi mumkin ammo oxirat ilmi berilmaydi oxirat ilmi dunyodan nasibasi qolmagan qalbga tushiriladi u kalimalarni ilm deb o'ylamang kalimalar dalolat qiladi ma'nolarga ammo ilm ollohdan keladi qalbiga ma'rifat bo'lib nur bo'lib keladi endi bir kishi agar shar'iy ilmdan dars bersa oylik olaveadimi bo'ladi oyligi vaqtni muqobilida ilmni muqobilida bo'lmaydi chunki kasbdan hunardan qolgani uchun agar e, bir kishi oylik olsa bo'ladi demak o'shanga yarasha olish kerak oyligini boylik orttirish maqsadiga tushmaslik kerak ilm orda u shunda ko'rinadi uni ta'limi darsi alloh uchunu olayotgan oyligi vaqti' vaqtini band qilayotganiga va boshqa kasbdan to'silayotganiga o'zini va ahlini muhtojligidan qutqarish uchun bo'lyaptimi uni ta'limi yoyinki shu ilmni orqasidan pul topmoqchimi yoinki boylik yoyinki bir shuhrat topmoqchimi u ko'rinadi kishini tasarrufida agar yetarliginigina olib o'sha o'zini şey, hojatini qondirib shu bilan kifoyalansa va ta'lim berish sifatiga oylikni ortib kamayishi ta'sir qilmasa u kishini ta'limi alloh uchun bo'ladi olayotgan oyligi vaqtni hisobiga vaqtni band qilgani hisobiga bo'ladi shuningdek ustozingizga pul berayotgan bo'lsangiz ham mu shu siz ustozingizni sotib olyapman deb o'ylamang balki ustozni vaqtini olganingizga berasiz ilmini muqobilida dunyoni bersangiz kam yana boshqa hadisda aytadilarkibunga o'xshagan ko'p hadislar bor <laughs> وعن انس وحذيفه وكعب بن مالك رضي الله عنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من طلب العلم ليماري به السفهاء او يكاثر به العلماء او يصرف به وجوه الناس اليه فليتبوأ مقعده من النار. رواه الترمذي من روايه كعب بن مالك وقال: ادخله النار. anas ibn molik huzayfat ibn yamon kab ibn molik alloh hammalaridan rozi bo'lsin ulardan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilarki kimiki esi yani pastlar ki, bilan yani tortishish yoyinki ulamolar bilan o'zishish yoyinki odamlarning etibori e'tiborini o'ziga qaratish uchun ilm olsa do'zaxdan joyini tayyorlab qo'ysin bu yerda al ilm deb kelganda o'sha vahiy ilmi oxirat ilmi nazarda tutilgan aliflom bilan kelganda kimki ilmni talab qilsa nima uchun talab qiladi masalan yaxshi o'qinglar yaxshi o'qigin palonchilar bilan tortishib yengaman yani yoyinki pistonchilar bilan bahs qilaman haqni ro'yobga chiqarish uchun emas ularni yengish yoki yani o'zini ustun qilish uchun yoyinki yani kim ko'p ilmli ekanini ko'rsatish uchun men hammadan ilmim ko'p deb shuni ko'rsatish uchun yoki odamlarni e'tiborini o'ziga qaratish uchun yaxshi o'qib olim bo'lsam hamma manga muxlis bo'lar ekan deb o'sha narsani o'ylab shu yo'lda shu shu o'yda ilm o'qiydigan bo'lsa ilm talab qiladigan bo'lsa do'zaxdan joyini tayyorlab qo'yaversin hozirdan o'ta katta qattiq ada vai yuqorida oldingi hadisda biror ilmni degan siz bitta hadisni o'rganishingiz ham alohida ilm bo'laveradi bitta oyatni o'rganishingiz alohida de ilm demak har kuni niyatni yangilash kerak o'shanga ko'ra hadisga ko'ra yani, birorta ilmni maqsadingiz buzilib qolgan holatda olmang dunyo maqsadlaridan biri uchun olmang endi yani, keyingi hadisda mutlaq ilm vahiy ilmlarini agar kimiki tortishish uchun qarang bu yerda dunyo matosi yo'q ko'rinishda e, boylik yo'q a yoki e, boshqa mansab yo'q bu yerda odatda kishilar ko'pincha o'zi bilmasdan istab qo'yadigan narsalar bor dunyoviy sizga masalan deylik bir kenglik keltirmasa yani. ham oldingi dunyo g'arazlaridan biri dunyo maqsadlaridan biri degan oldingi hadisda unda moddiylari ham kiradi moddiy maqsadlar bo'lishi mumkin pul orttirish uy orttirisha yoki yani moddiy masalan deylik kimgadir ega bo'lish mansabga ega bo'lish yoki yani ma'naviy obro'ga e'tibor obro' e, e'tiborga ega bo'lish mashhur bo'lish va hokazo mavhum ya'ni mavhum narsalarga mavhum tushunchalardagi ne'matlarga bo'lishi mumkin yuqoridagi hadisda lekin bu ikkinchi hadisda faqat mavhum tushunchalardagi ne'matlar aytilgan yoki ne'matlar deyishimiz mumkin yoki istaklar aytilgan ya'ni tortishish qarang tortishishni o'zi tortishsiz boy bo'lib qolmaysiz yoki obro'li bo'lmasligingiz ham mumkin lekin bu nafs istaklardan mana shu yerda nima bilamiz biz bu ilmda kishi agar ilm olib turib tortishishni istayotgan bo'lsa tortishmachoq bo'lib qo'lygan bo'lsa ilm olib mana shu hadisga tushadi demak kishi ilm o'qigani sari tortishuvchan tartışı emas tortishuvdan qochuvchiroq bo'lib qoladi haqiqiy ilm olayotgan bo'lsa kimiki agar bir aqidani o'qidi Ya bir hadisni o'qidida odamlar bilan tortishishi kuchayib qoldi bilsinki u odam do'zaxga tayrlanyapti ilm olgandan keyin amali kuchayib tortishuv yugib qolayotgan bo'lsa shu odam ilm manfaatli bo'ladi kimiki agar mauzani eshitib o'zi bu ham ilm talab ilm yo bir kitobni o'qib turib chiqib shu bilan tortishuv uyushiryaptimi odamlar bilan shu odam o'sha ilm talab qilishida do'zaxdan joyini tayyorlab qo'yaversin o'zicha haqni isbot qilyapman deyishi mumkin yo'q haqni isbot qilish uchun tortishuvchan bo'lish shart emas kishida tortishuvchanlik rag'bati bo'lsa bilingki o'sha odamni olayotgan ilmi uni do'zaxga tayyorlayotgan bo'ladi aksincha olgan ilmidan amali kuchayib tortishuvdan qochuvchiroq bo'lib qolayotgan bo'lsa ana bu kishini ilmi manfaatli bo'ladi yoiki kim ko'p bilish o'zini ko'p bilimdon qilib ko'rsatish uchun olayotgan bo'lsa yoyinki yani kimdandir ko'p biladigan bo'lib ko'rinish uchun ko'p bilish uchun o'qishingiz mumkin zahabiydek olim bo'laman deb intilishingiz mumkin o'zingiz davringizda masalan deylik palon olim kabi olim bo'laman deb intilishingiz mumkin lekin undan ko'p qilib o'zimni ko'rsataman deyishingiz xatarli o'sha nojoiz tushunarlimi ko'p masalan zahabiydan ham o'tib ketaman deb intilavering intilishingiz mumkin lekin undan ko'pligimni ko'rsataman deyishingiz undan ko'p ilmli ekanimni ko'rsataman deyishingiz mana shu yeri xato mana shu niyat xato bo'ladi shu xatarli bo'ladi shu nojoiz demak siz olayotgan ilmingizni qarang ilm olganingizdan keyin boshqalarni ilmsiz sanab past sanashga o'tayotgan bo'lsangiz demak sizda shu sifat bor tushundingizmi agar siz katta olim bo'lib ketmadingiz hali qalbingizda shu illat bor agar siz ilm olganingizdan keyin o'zingizni ilmli sanab boshqalardan ko'ra yani bu palonchidan pistonchidan mani ilmim ko'p deb ularni past sanashga o'tyapsizmi demak sizni qalbingizda shu illat bor o'zingizni ilmli ko'rsatish boshqalardan o'zingizni ilmliroq his qilish illati bor ana shu illat bilan ilm hosil qilayotgan bo'lsangiz do'zaxdan joyingizni tayyorlayin agar olim bo'lmagan bo'lsa ham bu yerda talaba ilm qilsa deyaptilar hali olim bo'lgani yo'q <laughs> u hali olim bo'lmasdan turib talabi ilmda shu narsani ko'zlab qolishini o'zida u odam do'zaxdan joyini tayyonl chunki ollohni risolatini ollohni omonatini nafsiga vosita qilyapti u nafsiy qoniqishlarga nafsoniy illatlarini qondirishga nafsoniy istaklarini qondirishga ollohning vahisini vosita qilyapti shuning uchun do'zaxdan joyini tayyonlasin nimaga degan savol tug'iladida u har <laughs> qalay o'qimagandan ko'ra o'qiyaptiyu deyishingiz mumkin yo'q bu yerda ofat u birinchidan uni ilmidan foyda kelmaydi hech qachon faqat ziyon keladi hozirda ko'p o'zini mulla ko'rsatayotganlarning yoiki o'sha ozgina o'qiob turib to'rtta kitob o'qib turib olimga jar solayotganlarning ofati shu yerda ular foydasi ziyonidan ko'p bo'lyapti odamlarni dindan sovutyapti ollohdan uzoqlash deyapti o'shanin uchun u ilm ziyon keltiradi o'shaning uchun u do'zaxga tayyorlab qo'yaversin o'zini gap olayotgan ilmini o'zida emas maqsadi buzilgandan keyin natijasi buzilishda va u yomon maqsadni ya'ni allohning vahiyisi risolati bo'lgan muborak muqaddas bir ilmni o'zining nafsoniy tuban istaklariga vosita qilgani uchun bu go'yoki mushafni olib changni artgandek gap yoki mushafni olib ustiga chiqib biror narsani olib o'zini maqsadiga erishgandek gap bu oyog'ini ostiga qur'onni qo'yib ustiga chiqib nonni olganda gap o'zini nafsiy istagini qondirish uchun allohni vahizidan vahizini vosita qilish mana shu pastkashlik mana shu xiyonat shuning uchun bu do'zaxdan joyni tayyorlash hadis sharifda aytilayotkan bu vadni qattiqligining boisi shu yerda chunki u go'yoki muqaddas kalomni oyog'ini ostiga qo'yib o'zini ko'tarmoqchi bu narsaga bu odam suiiste'mol qiladi o'zini olim ko'rsatish uchun bilmagan narsani ham bildim deyishga o'tadi va boshqa ahli ilmlarni pastga urishga o'tadi tushundingizmi tortishish bilan bemaza espastlar bilan tortishish bilan nimaga espastlar bilan deb qo'ydilar ulamolar bilan bahs uchun bo'lsa bo'lishi mumkin haqni topish maqsadida bo'lsa lekin espastlar bilan tortishish degani nima degani odatda tortishmashoqlar espast bo'ladi olimlar tortishmashoq bo'lmaydi tortishmachoqlar bilan tortishish uchun degan chunki tortish tartış, dinni tortishuvga aylantirib olganlar hammasi esi pastlar nafsi buzuqlar ana shu ofatdan kelib chiqdi hozir mana shu bemazalarni ommaviy axborotga chiqib olib bachkana tortishuvlardan odamlarda dinga jur'at paydo bo'ldi ko'zim og'riyapti desangiz doktorga boring deydi lekin namozni palon amali qanaqa deysaiz hamma fatvo berishga o'tadi bilmagan ham gapirishni yaxshi ko'radi dindan qaydan jur'at paydo bo'ldi shu ana shu esi pastlarni tortishuvidan paydo bo'ldi bilmagan sohasida eng ko'p gapiradiganlar dindan gapiradiganlar media sohasida ommaviy axborotda tiqilib yotibdi qayedan paydo bo'ldi dinga jur'at qaydan paydo bo'ldi olloh nomidan gapirish halol haromni gapirishga jur'at qaydan muhammad ibn sirin gaplashib kulib o'tirar kanlar qachonki halol haromdan so'rasa rangi o'zgarib ketarekan sal oldingi odam emas boshqa odamga aylanib qolar qolarkan qo'rqqanidan imom molikdan so'ralsa o'zgarib ketar ekan holatlari nimaga bunaqa bo'lasiz deganda bir qo'limga jannat bir qo'limga do'zaxni tutib gapiraman ekanlar ya'ni xato qilsam do'zax to'g'ri aytsam jannat tilimda turibdi o'sha narsa tilim meni hozir yo jannat yo do'zaxga mahkum qiladi hozir shunaqa qo'rqib turib gapiraman ekanlar shuning uchun qirq to'rtta savoldan o'ttiz sakkiztasiga bilmaman deb javob berganda bir o'tirishdi u mushtahid u s bizdaka yetmishta muftiy haramni ulamolaridan maidi ulamolardan yetmishtasi fatvo berishga izn bergan odam u qirq to'rtta savoldan o'ttiz sakkiztasi bilmayman deyapti qo'rqqanidan ammo mana bu jur'atlilarchi chalamulla yoki omillar johillar espastlar halol harom u kofir bu bidatchi u joiz bu joiz emas deyishga o'tdi qaydan shu jur'at espastlarni tortishuvidan shu ilm talab qilish deganda siz madrasada o'qishni o'zini tushunmang siz ertaga tortishuvga chiqaman deb kitob oralayapsizmi tortishish uchun aralayotgan bo'lsangiz haqni isbot qilish uchun emas tortishish uchun birovni yengish uchun tayyaravering do'zaxdan joygiz chunki siz olloh subhana va taoloning ilmini omonatni risolatni nafsingizni istagiga suiste'mol qilib ishlatyapsiz kimdandir alamingizni olmoqchisiz kimidir sindirib qo'ymoqchisiz kimnidir mod qilib qo'ymoqchisiz yoki o'zingizni ilmingizni ko'rsatmoqchisiz muridlaringizga do'zaxdan joyingizni tayyor qilib ta chiqavering qarang ilmni talab qilsa hali bermay turib shu niyatda talab boshlandimi kitob ochdingizmi do'zaxdan joyingizni tayyor yoki odamlarni e'tiborini o'ziga qaratish uchun ko'nglini o'ziga rom qilish uchun bu qayrdan bilinadi siz masalan ilm o'qiyapsiz qarang bir olimni havas qilyapsiz bir qornni havas qilyapsiz ko'pincha odamlar shuhratini havas qiladi hurmatni havas qiladi shu olimni havas qildim deydi ilmini emas amalini emas allohga yaqin emas chunki mashhur emas undan ko'ra yaqin odamni ko'rsa havas qilmaydi mashhuremas lekin undan ko'ra ilmi ko'p undan ko'ra yaqinroq allohga ibodatliroq odamni ko'rsa havas qilib qilibormaydi o'sha odam demak u odam shuhratni havas qilyapti ilm emas shuningdek odamlarni e'tiborini tortishni istayaptimi istamayaptimi qaydan bilasiz o'zimizga har kim o'ziga qarashi kerak o'zimizga qaraydigan bo'lsak agar agar masalan man bir gapni gapirdim odamlar ho deb debyubordi endi o'sha turdagi gaplarni ko'paytirishim odamlarni e'tiborini istayotganimdan bo'ladi man yetkazilishi kerak bo'lgan gapni gapirishim kerak xolos bo'ldi odamlar ho deydimi demaydimi xursand bo'ladimi xaf bo'ladimi farqi yo'q man hozir odamlarga ayni damda kerak bo'lgan narsani berishim kerak xolos zimmamda shu meni vazifam agar shu e, dindan gapiradigan bo'lsa lekin odamlarni e'tiborini o'ziga qaratish uchun odamlar bir ko'proq kommentariya y izoh yozib orsa yoki ko'proq odamlar bir rahmat tashakkur aytib yuborsa demak mana shu gaplar odamlarga yoqarkan deb masalan qissa bo'lsa qissa qissago'ylikka o'tib nodir fatvo bo'lsa nodir fatvoni ko'paytirib yoki yani boshqa bir gap bo'lsa o'sha gapni ko'paytiradigan bo'lsam demak man odamlarni e'tiborini istayapman bu ilmimdan do'zaxni o'zimga tayyorlayotgan bo'laman chunki o'zimni past tuban bir istaklarimga ollohni vahiysini vasiyla qilayotgan vosita qilayotgan bo'lman ste'mol qilayotgan la bu narsa niyatimni buzuqligi va amalimni ham buzadi ba'zi odam shunaqa birov aytmaydigan gaplarni aytishga ish qoladi ixtilof chiqarishga ish koz qoladi odamlarni yangitadigan masalalarni ko'tarishga ish koz qoladi va hokazo bu, bu narsalar ham uni o'ziga ziyon keltiradi ham odamlarga odamlarni diyonatiga ziyon keltiradi shuning uchun alloh taolo unga mana yani shunday og'ir vaidni aytgan payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam do'zaxdan joyini tayyorlab olsin deganlar alloh taolo o'zi insof bersin hammamizga demak ikkinchi faslda birinchi faslni davomi birinchi faslda olloh uchungina qilish ikkinchi faslda nimani o'tdik ollohdan boshqa narsani er aralashtirmaslik dunyoviy maqsadlarni a muqarrablar oxiratni ham maqsad qilishmaydi oxirat ne'matini ham yolg'iz olloh subhana va taoloning roziligini o'zini istaydilar xolos ular amallarini muqobilida jannatni ko'rmaydilar amallarini banda sifatida allohga ojizlik bilan taqdim qiladilar qabul qilishini muztarlik bilan kutadilar evaziga narsa so'ramaydilar jannatni allohni marhamatidan talab qiladilar mana bu muqarrarlarni darajasi alloh hammamizga qalbimizga isloh bersin o'sha darajani nasib aylasin bu sahoba ikiromlarni darajalari mana shu siddiqlarni maqomi abu bakr siddiq va boshqa siddiq sahobalarni darajasi mana shu payg'ambarlarning haqiqiy sunnatlari alloh subhanava taolo hammamizga amalda o'zi ixlos nasib aylasin ixlosimizga putur yetadigan e, turli illatlar qalbimizdan alloh taolo o'zi aritsin alloh o'zi poklasin amallarimizni o'zini roziligidan boshqa narsadan xoli bo'lishini nasib aylasin amallarimizda aralashgan buzuq niyatlarimizni alloh o'zi kechirsin o'tgan amallarimizni ham alloh taolo ajidan mahrum qilmasin iloyim سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين